Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hürmetli televizyon görüşler. İstiklal günlüğü haberlerimizi görüşenlerine kızgın karşılamız. Ben Abdullah Yalqın. Programımızda vatandaşımız Şarkı Türkistan ve dünyada bulunan gün tertipteki haberlerini huzurunda olsun. Işıklarımız, kanalımızda kıtanlar ekranımız olsun. Hulci yeni yerdeki lagerinin içki ehvali aşkarlandı. 26 noyabr ijtimoiy aloqa vositasi Twitter'da Xitoy Sharqi Turkistonning G'ulji shahri yangi yerda ta'sis qilingan maxfiy lagerning silliq ko'rinishining tarqalishi Xitoyning xalqaroda ko'zbo'yamchilik qilayotganligini yana bir qatim oshkorildi. Mazkur silliq ko'rinishda Xitoy xalqaro jamiyatning ko'zini bo'yash uchun G'ulji shahri yangi yer texnik tarbiyalash markazi deb ism qo'yib olgan lagerning cho'ng darvozasidan boshlab koridor, kameralarning hammasi ko'rsatilgan bo'lib Lager içindeki koridor, kameralar, obirni munchilarning hammasiga kamera o'rnatilgan. Lagerning koridor ishki, kamera ishki qatorliq ishiklarning hammasi tümür ishik bo'lib qolmay, balki qo'sh ishik o'rnatilgan. Lager derazalarining hammasi tümür rishatkalar bilan to'silgan. Mazkur silliq ko'rinish Xitoyning xalqaroga Uyg'urlarni texnik tarbiyalash markazlarida texniki o'g'itibotimiz degan so'zlarining yolg'on ekanligini Xitoy G'ulji shahri yangi yer texnik tarbiyalash markazi deb ism qo'yib olgan o'rinning turmidan hech qanday farqi yo'q ekanligini, Xitoyning texnik tarbiyalash markazi deb atab olgan o'rinlarning dal jazo lagerlari ekanligini oshkorildi. Xitoy doiralari Uyg'urlarga uy setishni cheklidi. 27 noyabr zimistan to'g'ri bergan xabarda bildirilishicha, Xitoy uy sotmoqchi bo'lganlarni Uyg'urlarga setishni cheklab, Xitoyga setishni tashabbus qildi. Yaqinda Xitoy doiralarining Uyg'urlarga qaratgan kamsitish siyosatlari sababidan Uyg'urlarning uy setib olish, setish ahvoli taskik to'xtagan. Hatto Xitoy doiralari mehmonxonalarga muhim askartish nomida mehmonxonaga Uyg'ur kelgan hamon shu doiradagi mas'ul saqchixonaga ma'lum qilish kerakligi. Agar ma'lum qilmasa, mehmonxona yoki yotoqlarning tijorati to'xtatilganligi haqida uqtirish tarqatgan. Bir Xitoy puxrosi muxbiriga o'tgan yili 10 oyda o'zining uyini Uyg'urga sotmoqchi bo'lib rasmiyat o'tigili borganda Xitoy doiralari uningga uyingni Uyg'urga sotsang yotkash rasmiyatini qilib bermaymiz deganligini oshkorilgan. Ismini oshkorlashni xohlamagan bir Uyg'ur muxbirga o'zining tan sog'lomligi yaxshi bo'lmaganligidan uyini setib liftlik uyga almashtirishni o'ylaganligi. Biroq uy rasmiyatini yotkimoqchi bo'lganda Xitoy doiralari uyini faqat Xitoyga sotsalar rasmiyat yotkash ishining qulay bo'ladiganligini aytganligini oshkorlagan. Xitoyning Uyg'urlarni chatqiqi siyosatini ichkiri o'lkalarda yillardan buyon davom qilayotganligi hammamizga ma'lum bo'lsa-mu, amdilikda Uyg'urlar o'z vatanidami bu xil kamsitishga ochiq oshkori uchirmoqda. Xitoy elchisi Amerikaga tahdid soldi. 27 noyabr Kipak Story bergan xabarda bildirilishicha, Xitoyning Amerikada turishliq bosh elchisi Amerika agar Xinjiang masalasida, ya'ni Sharqi Turkiston masalasida Xitoy amaldorlarini jazolasa, Xitoymi Amerikaga qarshi o'ch oladiganligini bildirdi. Xitoyning Amerikada turishliq bosh elchisi Su Tiankai Reuters agentligiga qilgan so'zida, agar Amerika Xitoy amaldorlarini jazolasa, Xitoymi qarshi harakat qo'llanib, Amerikadan o'ch oladiganligini bildirgan. U so'zida yana Uyg'urlarga terrorchi degan to'xmatni chaplab, Xitoyning terror bilan bo'lgan kurashni davomlashtirganligini bildirdi. Muxbir Su Tiankaydan Amerikaga qarshi qandoq o'ch olish tadbiri olib borilganligi haqida so'rganda bo'lsa, u aniq javob berolmadi. Lagerdagi tutqunlarning tamaqining qisqartilganligi oshkorlandi. 28 noyabr vatanimiz Sharqi Turkistonning vaziyat ahvoli haqida kelgan ishonchlik uchurlarda Xitoy tajovuzchilari yaqinda lagerlardagi tutqunlarning kundalik tamaqini 2 vaqtga qisqartganligi oshkorlandi. Uchurda mundaq deyilgan. Asli ko'pincha lagerning 1 kunlik tamaqi 3 vaqt bo'lib, yaqinda 1 kunlik tamaqni 2 vaqtga qoldirdi. Lagerning tamoq sharoiti bak nacharlashib ketdi. Odatda sirtdan tekshirgili kelganda ko'z bo'yamchilik qilish uchun 3 vaqt tamoq beradiganligini ko'rsatib, 3 vaqt tamoq berib, qolgan vaqtlarda 2 vaqt tamoq beradi. Attigini qaynoq suv bilan xo'rnan yoki non, tushdan keyin guruch dimlimasi yoki suyuqash beradi. Turmush muhiti nachar bo'lganligidan turmi bilan lagerlarda o'pki tuberkulyoz kasali jiddiy tarqalmoqda.
Xitoyning sog'liq xizmatidagi yolg'onchilik soxtakorligi sababidan teri kesilidan keyin bu xil kasal tez sur'atda tarqamoqda. Xitoy puxralarining mu uyg'urlarni yo'qotib, xotirjam yashash uyg'i kelganligi oshkorlandi. 28 noyabr Sharq Turkistondan egallangan uchurda ma'lum bo'lishicha, Xitoy puxralarining mu Sharq Turkiston xalqini yo'qotib bo'lib, Sharq Turkistonda xotirjam yashash istiki teximi kuchayganligi oshkorlandi. Uchurda munolar tilga olindi. Xitoy tajovuzchilari yaqindan beri aerodrom, poyiz vokzalida uyg'urlar uchun maxsus tayyorlangan tekshirish punktlari maydonga keldi. Bu punktlarga yaqindan beri alohida uskunalarni sapladi. Uyg'urlarni qorong'u uylarga akirib tekshirdi. U asboblarda radiatsiya bak kuchlik, yashanganlar va bolalarga og'ir oqibat olib kelishi mo'ljallanmoqda. Xitoy islom va musulmonlarga qarshi tashviqotni kuchaytirib, Yanfun, Torbat, maktablardagi kitob, gazet, jurnal qatorliklarining hammasini egallab bo'ldi. Xitoy puxralari mo tashviqotlarni ko'p anglab, Xitoy kommunistlarining uyg'urlarni bostirishi haqliq ekan degan yerga keldi. Natijada Xitoy puxralarining Xitoy kommunistlariga moslashib, Sharq Turkiston xalqini yo'qotib bo'lib, ondan xotirjam yashash istiki teximi kuchaydi. Uchurda yana munolar tilga olindi. Tarbiyalash lagerlaridagi tutqunlarga lagerda turish vaqti aniq uqtirilgan edi. Biroq vaqti to'shib, hozirga qadar chiqib ketganlar yo'q. Bu jihatda Xitoy tutqunlarni oldigan ekan. Bizga kelgan xabarlarda Qashqar shahriga qarashliq bir qancha lagerda ish chiqibdi. Shu sababdan Xitoy uyg'urlarni jamiyatga qo'yib berishdan ansirayotdi. Bundoq bo'lishida Xitoy bir qism tutqunlarni oilasiga uqtirmay kesib turmaga yollayapti. Bir qism kishilar lagerda allaqachon o'lib ketganligi sababli o'lib ketganlarning javobini qandoq berishdan qo'rqayotgan bo'lishi mumkin. Xitoy Sharq Turkiston xalqini vaziyat haqida ta'sirot yozishga majburlamoqda. 28 noyabr Sharq Turkistondan egallangan uchurda ma'lum bo'lishicha, Xitoy kommunistlari uyg'urlarni to'rig'i chiqib, Sharq Turkistonning vaziyati yaxshi, xalq xotirjam deb ta'sirot yozishga majburlamoqda. Uchurda munolar tilga olindi. Yaqindan beri Xitoy bizlarni Xitoy kommunistlarini maqtab ta'sirot yozish, ko'z qarashlarimizni ifoda qilishga majburlab tor betlarda e'lon qilyapti. Xitoy kommunistlari bizni to'rig'i chiqib, atalmish Xinjiangning, ya'ni Sharq Turkistonning vaziyati yaxshi, xalq xotirjam, kamistish, ezish yo'q, hamma millat barobar yashayapti deb 30 xatdan oz bo'lmagan shart ostida inkaslarni majburiy yozg'izib uni rasm holatga keltirib yuqoriga yo'llab beryapti. Yaponiya 100 dona kurashchi aeroplan sotib olishni planladi. Yaponiya Amerika Qo'shma Shtatlaridan yana 100 dona F-35 tipli kurashchi aeroplan sotib oladi. Nikkei Asia Review gazetasining xabar qilishicha, Yaponiya Xitoyning harbiy sohada tashlagan qadamlariga javoban qo'nirib ketgan F-15 tipli kurashchi aeroplanlarining o'rniga yana 100 dona F-35 tipli kurashchi aeroplanni sotib olishni planlamoqda. Yaponiya hukumatining dekabr ayining o'rtasida davlat mudofaa planini qabul qilgandan keyin F-35 tipli kurashchi aeroplanni sotib olish qarorini ma'qullashining kutilayotganligi qayd qilindi. Yaponiyaning 2019 yildan 2023 yillargacha o'tir mazgillik mudofaa plani doirasida navbatda 42 dona F-35 A tipli kurashchi aeroplanni sotib olish niyatining borligi bilinadi. F-35 A tipli kurashchi aeroplan bilan birga B tipliqning ham o'z ichiga elishi planlanayotgan qo'shimcha 100 aeroplan 1 trillion yendan ortiq hamjot talab qiladi. Navbatda Yaponiya armiyasining 200 atrofida F-15 kurashchi aeroplani bor. Mutaxassislar Xitoyning 2030 yilgacha 250 dan ortiq 5-chi avlod kurashchi aeroplanidan bir filo qurishni taxmin qilmoqda bo'lib, Yaponiyaning Xitoyga qarshi tadbir olishga boshlaganligini bildirishmoqda. Oqsaroy 2019 yili Xitoyning butun mollarga boj qo'yadiganligini jakorladi. Amerika prezidenti Donald Trump bilan Xitoy raisi Xi Jinpingning 20 davlat guruhi yig'indagi uchrashishiga bir necha kun qolganda Oqsaroy 2019 yili Xitoydan import qilinadigan barliq tovarlarga yangidan tamojna beji qo'yildiganligini jakorladi. Wall Street Journal gazetasining 27 noyabrdagi xabarda aytilishicha, Donald Trump Xitoy bilan bo'lgan savdo urushiga munosabatlik suhbatda
özleri kütken netice barlıq kelmese, Xitayga qarata yeniden 267 milyard Amerika dollarlıq tamojni beji qoyuşni oylashyapmiz degen. Ma'lum bo'lishicha Tramp hukumatı hozir qadar Xitoydan import qilingan tovarlarga qarata 250 milyard Amerika dollaridan ko'proq tamojni beji qo'ygan. Agar bu hal ishqa assa, u holda hozirgacha tamojni bejining zarbisiga uchirmay kelayotgan boshqa tovarlarga buning bevosita ta'siri bo'ladi ekan. Jumladan Xitoyda ishlanayotgan olma mahsulotlariga ham import beji qo'yildi ekan. Xabarda aytilishicha, bu yil sentabr oyida ijro bo'lishga boshlangan 200 milyard Amerika dollarlik tamojni beji Xitoyning adil bo'lmagan savdo qilmishlariga, jumladan zavod egalarini mahsulot texnikalarini qo'shib setib berishga zo'rlash va texnika o'g'irlash qilmishlariga jazo berish uchun o'ttirg'i chiqqan va texnika o'g'irlash qilmishlariga jazo berish uchun yo'l qo'yilgan. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, shuna qilib bugungi xabarlarimiz mush yerda oxirlashdi. İnşallah ertik haberimizi görüşürüz. Sizlerine Cenab-ı Allah tapşırmız. Şunlukla program ahırda ekran arasındaki barlı hizmet taşlarıma köptün köp rahmet edemen. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.